Assalomu alaykum do'stlar, biz telefonimiz qotadi, aytib qo'yapman endi. Assalomu alaykum do'stlar, mana biz Minecraftda 6 nima edi? Oti hozir Mimpi, Mimi degan qishloqda, короче, o'ynayapmiz. Boy aka, Zero aka o'ynayapmiz. Короче, Boy aka, salomlashib qo'ying. Salom do'stlar. Zero aka, siz ham bitta salom devoring. Salom do'stlar. Hamma like bossin. Mana obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Kommentariy yozish esdan chiqmasin. Unda boshladik. Biz hozir nima qilamiz? Urushmaymiz biz. Lekin bunday turib, mana bunga chiq, давай, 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 kuchayamiz deb turib sakrab yuraveramiz. Давай, maymun. Давай, daraxt chopamiz. Давай. Uy. Xo'p do'stlar, biz mana sakrab yuribmiz. Ikki dona daraxt chopib qo'yib, endi uyga kirib ketamiz. Mana bular nima qilyapti? U yerda emasmi bo'lmish bo'lish? Birovni uyiga kirib olib, kim uryapti meni? Buni hammasi bir-birini uryapti. Jonimiz ham kam, onasini emsin. Ketdik unda. Akalar, videodan chiqamiz. Yaxshi video-ku. Agar kommentariyaga yozib qo'yinglar, nima video chiqaray, o'shani qilaman. Masalan, parkurmi, nima desanglar chiqaraman. Xo'p, bizda ovqat yeymiz, bizda ovqat yeymiz, bizda ovqat yeymiz. Bo'ldi, buyog'iga. Xayr do'stlar, xayr emas, sizlarga emas, ana ularga aytyapman, qo'rqmanglar, chiqib ketmanglar yana tugabdi deb. Hali tugagani yo'q. Hali sabzilarni uxlatamiz. Kim bodroq ekib ketdi? Kim bodroq ekib ketdi? Qaysi yaramas bodroq ekib ketdi? Bodroqmi, sabzimi, nima farqi yo'q menga. Bodroq, короче. Bug'doymi, bodroqmi? Do'stlar, farqi yo'q. Mana bu ham bug'doymi, bug'doy. Bug'doy kerak emas bizga, ekib qo'yaveramiz pishganda mana. Mana bularni olamiz. Xo'p do'stlar, biz unda nima qilamiz hozir? Maymun bo'lamizmi? Maymun, maymun. Давай mi, давай mi? Hozir mana bu tom ustiga chiqamizda, nima qilamiz? Narigi mana shu binoga sakrab o'tamiz. Gapirishga ham gapirishmayapti, endi bir ikki gapiring, boy aka. Xo'p. O'sirmanglar, o'sirmanglar. Xo'p, tushdik. Biz bir uyda yashaymiz. Aldayapti. Biz nima qilamiz hozir? O'rgimchak, menda nima qasding bor? Men senga nima qildim? Mana bitta go'rsoq yuribdi. Akalar, nima qilyapti bu? Nima qilyapti? Hamma sabzini o'g'irlab ketishibdi do'stlar. Biz 23 dona sabzi qolgan bizga. Skelet! Ana boy akamiz yuribdi. Skelet deb. Orqasidan skelet kelyapti, skelet. Qoch o'lasan! Qoch o'lasan, qochib o'lasan, o'lib ketasan, qochib Onanging qoch. Biz mana shu yoqqa Skelet akamiz o'lib ketdi. Skelet akamiz deb boy akamiz skelet tarafdan o'tib ketdi. O'lib ketdi. Короче, akalar biz. Akalar, sizlarga savol. Umringlarda Minecraft o'ynayotganinglarda bitta versiyaga siyman deb ikkita yasab olganmisizlar? Yo'q desanglar kommentariy yozib qo'yinglar, men yasab oldim. Hozir lopatka yasaymizda. So'kinmay o'yning, tuyut qo'yib o'tirolmayman. Tuyut qo'yishni bilmayman. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Men ipris ekan. Ol, qorindan ye. Qochamiz akalar, mana bu yerda qor olib ketamiz, mana. Nima uyni kimlar eshitsalarmi? Eshitdik, eshitdik. Mana bitta zombi ham bizni eshityapti. Men yostiq qo'yib qo'yganman. Kirmalar. O'zi qayerda edi? Akalar, mana bu zombi o'ynashyapti-da cho'ta. Bu ana. Va qor. Akalar, namjagan ko'p. O'ldi ya. Xo'p, короче, akalar, mana qilib lapitamiz endi. Kim o'tirdi? Ne Akalar, o'tiradi? men baliq tutadigan yasadim. Qaydan? Shu uydan. Anomi oti nima edi? Qarmoq. Qaymoq, qaymoq. Baliq tutadigan bilan o'rgimchak tut. O'ymichak? O'ymichakmi? Akalar, endi sizlar kildirish kerak. Va men bitta zombi. Bitta zombi meni qo'limga tushib oldi. Akalar, O'rgimchak bo'lmay ketdi. jonimiz kam. Qaysi ip? Короче, qaysi zombini aqli yetadi mana shu teshikka tushgani? Teshikka tushgani qaysi zombini aqli yetdi? Qanday yetdi? Qo'y aka, gapiring bunday. Mana Zero aka ham gapirib o'ynayapti, siz ham gapiring. Iltimos, gapirib o'ynasangchi. Ey, hayotdagi ismini aytmang, ey. Aytib bo'lmaydi. Nima paqlatyapsiz, qarshi chalyapsiz? Akalar, ana Dondonziki o'ynayapti-da. Bobur akamiz quduq qilsa. Bobur deyapman. Короче, Zeromi kim edi? Короче, bitta akamiz Zero aka, ye. Ha, Zero akamiz quduq qilsa, boy akamiz Abu buyoqqa chiq, mana uni ur. Bitta pauza deyishyapti. Nima pauza qilamiz endi? Ismini aytmanglar-da, ismini aytmanglar. Ismi nima qilibdi? Ismini aytsa. Mana meniki, masalan, Behruz. Beg'ruz jon Beg'ruz. Beg'ruzjon Beg'ruz emas. Ey, Abu. Ey. Va bir-birini ismini chala aytyapti. Abdulloh. Bu yoqqa yurgin. Baliq tutadiganim bilan suv Ismini aytmanglar bo'pti, ismini aytmanglar, jiminglar. Bo'pti. Akalar, like bosinglar. Ismni yoki nima yozibmiz biz? Nima? Bu baliq kelishi qiyin bo'lgan. Yaxshi, bolta yasab oldik akalar. Baliq ushladim. Auf. Cho'rtan balig'imi yo lakatir balig'imi? Qaymoq berib tur. Qaymoqmi? Laqqa baliq, laqqa baliq. Qani O'zingga- ko'rsatchi. O'zingga yasa, balig'ing qochib ketadi hozir. To'g'ri, jinniligi tutib qoldi. Gaplar eshitib kelgim kelsa ham ketyapti. To'g'ri gapir. Nima deyapman man? Nima deyapman? Gulli. Yuzdan sado chiqdi. Ismim Behruz emas, Ha, Dragon. Menga ham Boburma. Seni bunday gapirishga majburlayapti. Menimi? Bitta Zero degan haqiqiy ismi hech narsa degan bitta bola. Xo'p, mana shular chopib olamiz. Daraxt kerak-da, akalar, daraxt. Kuchayish kerak, ular o'ynab yuribdi. Baydan qilib. O'rgimchak. Biz bu qishloqni ko'rganmiz, bu qishloqni mana bu yerda nima borligini bilamiz mana. Olmaylardi, bu yoqda bilmas ekanmiz. Bo'ldi. Bilamiz, Spider o'ldirib ketdi, Spider. Spiderman akalar, Spiderman. Akalar, kimdadir bolta, qilich bormi? Menda qilich bor, lekin bermayman. Men oldimga kelinglar, mana bu yerda spawner bor, kelinglar, kelinglar. Soshaman, balki. Spawner bor zombilarni. Qarmoqqa nechta kerak edi? Ip Ikkita. Uchta. Ikkita kerak. uchta. Men uchta bilan yasadim. Ha, mayli, ikkitamidi, uchtamidi. Bu yoqqa kelinglar, spawner bor, ey. Zombi o'ldiramiz. Ichida temirlar bor. Mana spawner. Zombi spawneri. Ay, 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 kela, ay, kela, kela. Qoch kerak. Va, kelinglar, menga yordam beringlar, mana bu zombi ko'payib ketyapti, akalar. Bo'ldi, akalar, men qochdim, короче. Spawner, ey, Mamet nimaga? Ey, bu ana yerda Bitta jon. Akalar, bitta jon, bitta jon. O'zimiz urib oldik, akalar. Zero akamiz uxlab yotibdi. Jon, ey, qanday qilib bo'ldik? Zombi o'ldirdi. Qaydan? O'zim ketdik, akalar ketdik, o'ldiramiz ana yerdagilar. Voy aka, Zero aka kelinglar. Mana yoqqa kelinglar, menga yordam beringlar, narsalarim qolib ketdi o'sha yerda akalar. Mana bu yoqqa kelinglar akalar. Abuni bostirg'i. Братишка larim, брат larim yordam beringlar, iltimos, mana shu yerda narsalarim qolib ketdi, zombi. Va, zombi bolasi qochib ketasan. O'l, o'lasan. Ur, urlaring. Uringlar. Iskeletan bor. Urdinglarmi? Давай, o'sha yerda spawner bor. Mana qayerdan keldi? Spawner bor, kimda кирка bor, sindirish kerak. Men narsalarimni olib kelaydim o'sha yerdan. Yordamga kelinglar, mana bu yerda zombi ko'p. Da aka, кирка ngiz bormi? Mana shu ay. O'sha sindirib bering, narsalarim bor edi. Qaydan o'lib qolaveramiz akalar? Mana bu aka qachon o'ldi? Короче, akalar, biz kuchayishimiz kerak. Keyin boramiz. Sindirdingizmi Zero aka? Sindirdingizmi? Xo'p akalar, biz mana shuni olishimiz kerak. Bitta mana shu chopib olsak yetarmikin? Tosh ham qazish kerak. Tosh qilich. Boshqa narsalar yasab keyin boramiz akalar. Xo'p. Mana shuni sindirib olamiz. Yarim yo'lda o'sha yerdan zombilardan qasdimizni olamiz akalar. Ana Zero aka kelyapti. Men narsalarimni olib keldingizmi? Bering. Kelyapti. O'qizi. Zombilar, zombilar. Uring, aka. Bo'ldi, narsamni bering. Temirlarim bor edi, temirlarim bering aka. Ana uni o'ldirdilar. Temirlarimni oldingizmi? O'ldimi? Bitta qorni beryapsizmi? Toshligida aka. Sabzimni ham bering, iltimos, ozgincha sabzi bering. Temirim. Temirimni bering, men yig'dim-ku. Temirim bering. Voy agar temirlarni, Shuncha yig'gan bo'pti, toshli кирка bering. Temirlarni yettita Temir menga. Yana Toshli кирка bering, toshli кирка. 14 ta temir bor menda. Temirimni bering. Aka, bir ikkita tashlang, hech bo'lmasa mana bu yerga qo'ying, men sindirib olay. Birovni haqqiga xiyonat qilmang endi, bir ikkita bering. Ha, ana, erkak bo'lish kerak. Yana olib qo'ydi akalar. Kash mana shu yoqqa tushib ketamiz. Tushganimizga pushaymon bo'lib qaytamiz. Boy aka, qayerdan kelasiz? 14 ta temirim bor. Qayerdan oldingiz? Qo'limni sindirdim. Hamma narsani olib keldingizmi? Ha. Porox topmabsiz, endi biz bomba yasaymiz. Ey, akalar bizga xiyonat qilishdi. Hech qanaqa temir berishmayapti biz temirlarimizni. Boy aka! Boy aka, temir bering. Boy aka, temir bering. Menda temir yo'q. Temir bering. Temir topdik akalar. 2 dona temir topdik. Xo'p akalar, biz endi mana shu yerdan temir qidiramiz. Mana bu yerda Jetillar qaydan keldi? Jetillar qaydan keldi akalar bu yerga? O mana temir. Qidirish kerak-da, akalar.